Yurtimizda nogironligi bo'lgan shaxslarni jamiyatga qo'shish, ularni to'laqonli hayot kechirishi uchun keng imkoniyatlar yaratish, moddiy va ma'naviy qo'llab-quvvatlash maqsadida keng ko'lamli ishlar olib borilmoqda. Kuni kecha Mehr-Muruvvat nodavlat notijorat tashkiloti tomonidan ham xayrli ishga qo'l urilib, 100 dan ortiq ko'zi ojiz hamda 200 dan ziyod eshitish va gapirish imkoniyati cheklangan fuqarolar holidan xabar olinib, kundalik ehtiyojda zarur bo'ladigan mahsulotlar tarqatildi. Ushbu imkoniyatlar cheklangan insonlarimiz, ya'ni kar-soqovlar, bular ko'rsatilayotgan g'amxo'rliklardan juda ham xursand. Bular uchun juda ko'p imkoniyatlar, sharoitlar yaratilyapti. Ya'ni mana shu turgan joyimizda sexlar tashkil etilyapti va ularni ish bilan ta'minlashga harakat qilyapmiz. Bugungi tahlikali kechayotgan kunlarimizda bir-birimizga yordam berish, yelkadosh bo'lib suyash har qachongidan ham muhim hayotiy zaruriyatga aylandi. Har birimizning qalbimizdan chiqayotgan ezgulik nuri savobli ishlarimizni yanada ko'paytirishga chorlamoqda desak, aslo mubolag'a bo'lmaydi. Dunyodagi eng yaxshi fazilatlardan biri bu yaxshi ishlarni amalga oshirish, yaxshi so'zlarni gapirish deb bilamiz. Albatta, yaxshilik qilish juda ham yaxshi. Mana shu yaxshilikda juda ham ibrat, hikmat katta. Mana shu yaxshilik qilgan sari insonni qalbi, ko'ngli yana ham pok bo'lib boradi deb bilaman. Albatta, bu ham xayrli ishlarning bir ko'rinishi, insonlarga yaxshilik ulashishning kichik bir ulushidir. Barchamizga ana shunday go'zal ishlar, muruvvatli bo'lish nasib etaversin.